O'xsharmikin, o'xshamasmikin, qilolarmikinman, qilolmasmikinman, nima farqi bor? Bari kelajakni bilolmaysiz. Qo'lingizda bitta narsa bor xolos, harakat. Faqatgina harakatni boshqarasiz. Oxirgi natija sizni qo'lingizda bo'lmaydi hech qachon. Bizda ko'pchilik odam juda ham ajoyib o'ylaydi, natijaga bog'lanib qolgan. Там chiqib olib kimdir ringda kalta yesa, misol uchun, ha, kalta yedi туда-сюда, u erkakka o'xshab quladi jangda. Qo'ldan kelganini qildi. Gar man qo'limdan kelganini qilib turib, nokautga uchrab, yuzim bilan yerga yotib qolgan bo'lsam, man o'zimdan g'ururlanardim. Chunki oxirigacha bordim o'sha maqsadim uchun va o'xshamadi. Masala nimada? Masala shundaki, faqatgina harakatni siz boshqarasiz, boshqa hech narsani boshqara olmaysiz. Ming harakat qilganingiz bilan boshqa odamlarning fikrini ham boshqara olmaysiz, taqdirini ham boshqara olmaysiz, kelajakka ham hech qanaqasiga ta'sir qila olmaysiz. По факту natija sizdan emas, barakat sizdan emas, harakat sizdan.